Qo'ygan заметка dagi qo'shiqlarni topishni o'rganamiz. Buning uchun Reelslardan qo'shiqli videolarni qidiramiz. 19 лет. Это последний. Yuzlaring gul, so'zlaring asal. Yuzlaring gul, Mana bu yerda so'zlaring bosamiz asal. Hamda saqlash Kechagidek tugmachasini yodimda bari. Qo'shig'imiz заметка dagi Armonlari- qo'shiqlar to'plamiga, заметка ga kiramiz. Faqat chaqirma, iltimos. Kishanlarni uzamanu qaytaman. Qo'shiqlarni yozamiz va saqlanib qilgan qo'shiqlarimizga o'tamiz. Mana tepada turibdi. Ustiga essak, qo'shig'imiz. Kechagidek yodimda bari. Qo'shiqni заметка ga qo'yamiz. Kechagidek yodimda bari. Shu tarzda qo'yiladi. Videomiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, obuna bo'lishni unutmang.